Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Sizlar bilan gigiyena ekologiya fani bo'yicha ma'ruza mashg'ulotlari bilan tanishamiz. Ma'ruzachi umumiy gigiyena va ekologiya kafedrasi assistenti Abduminova Rano Norbuvayevna. 3-chi mavzu: biotsinoz, biotsinologiya va ekosistemalar haqida ta'limot. Reja: biotsinoz haqida ta'limot. Biotsinozlar haqida tushuncha: antibioz, simbioz, neytralizm munosabatlar. Tayanch iboralar: biotsinoz, fitotsinoz, zootsinoz, mikrotsinoz, trofik aloqalar, forik munosabatlar, fabrik munosabatlar, neytralizm, konkurrensiya, aminsalizm, mutualizm. Biotsinoz haqida ta'limot. Tabiatda har xil turlar populyatsiyalar birlashib, yuqori tuzilishi va xususiyatlarga ega bo'lgan biologik birliklar yoki biotsinozlarni hosil qiladi. Biotsinozlar bu o'simlik, hayvon va mikroorganizmlar populyatsiyalari guruhidan iborat bo'lib, ma'lum joyda birgalikda yashashga moslashgan biologik birlikdir. Biotsinoz atamasini 1877-yili nemis zoologi Niobus fanga kiritgan. Niobus biotsinozni quyidagicha ta'riflaydi, ya'ni biotsinozga ma'lum joyda uchraydigan mikro va makroskopik formalar, o'simlik va hayvonlarning hamma massasi kiradi. Ikkinchi, biotsinozni hosil qiluvchi turlar bir-birlari bilan bog'langan va bir-birlariga qaramdir. Uchinchi, biotsinoz tashqi muhit omillari ta'siri ostida bo'ladi. To'rtinchi, biotsinoz vaqt bo'yicha doim turg'un va bir xil holatda bo'ladigan guruhlardan iborat bo'ladi. Beshinchi, biotsinozni hosil qiluvchi vakillar o'z joylarida biotsinoz ichida ko'payish xususiyatlariga egadir. Biogeotsinoz turli katta-kichik ekosistemalarda hosil bo'ladi va ko'p xil murakkabligi bilan farqlanadi. Masalan, o'rmon, tundra, dasht, cho'l biogeotsinozlari bir-birlaridan keskin farqlanadi. Biotsinoz o'z navbatida quyidagi komponentlarga bo'linadi: fitotsinoz o'simliklar, zootsinoz hayvonlar, mikrotsinoz mikroorganizmlar guruhlari. Biotsinoz va ularning komponentlarini bir-biridan ajratib bo'lmaydi. Ularni har xil tur hamda darajadagi bir biologik uyushma deb qarash kerak. Biotsinozda ekologik nisha tushunchasi: turning umumiy biologik sistema ichidagi biotik munosabatlar va uning abiotik omillarga bo'lgan talabi turning ekologik darajasi, yashash uchun oziqa joy nishasi deb aytiladi. Ekologik joy nisha tushunchasi ancha keng, ya'ni makondagi nisha yoki makondagi ma'lum joy nisha. Trofik nisha, ko'p gamerli yoki giperhajmli nisha kabilar tushuniladi. Biotsinoz ichida uchraydigan u yoki bu tur o'rtasidagi ko'p biotik munosabatlar oziqa va yangi yashash joyini egallash ularning biotsinoz ichidagi hayotiy o'rnini aniqlaydi. Professor Vernadskiy tadqiqotlari bo'yicha biotsinozda turlar aro bevosita va bilvosita munosabatlar quyidagi 4 ta guruhga bo'linadi. Ya'ni trofik, topik, forik va fabrik munosabatlar. Ular quyidagicha ta'riflanadi. Trofik aloqalar munosabatlar biotsinozdagi bir turning ikkinchi tur bilan uning tirik vakillari yoki o'lik qoldiqlari mahsulotlari bilan oziqlanishi jarayonidan kelib chiqadi. Topik aloqalar munosabatlar bir tur hayot faoliyati natijasida ikkinchi turning yashash muhiti, fizikaviy va kimyoviy sharoiti o'zgaradi. Ya'ni bir tur ikkinchi tur uchun yashash muhitini yaratadi. Masalan, tirik organizmlar ichida uchraydigan ichki parazitlar yashashi uchun ot, sigir, odam tanasi muhit hisoblanadi. Forik munosabatlarda biotsinozdagi bir tur ikkinchi turning tarqalishiga yordam beradi. Bu holatda tashuvchi vazifani ko'pchilik hayvonlar o'taydi. Hayvonlar juni tanasidagi o'simlik urug'lari ilinib yopishib bir joydan ikkinchi joyga tushadi. Fabrik munosabatlarda biotsinoz ichidagi bir tur o'zining yashash joyi uchun ikkinchi tur qoldig'idagi o'lik yoki tirik qismlardan foydalanadi. Quyida keltirilgan yashash muhitlari. Biotsinozlar jamoalar haqida tushuncha. Jamoa ekosistemaning tirik ajralmas qismi bo'lib, ma'lum bir hududni egallagan, bir-biriga o'zaro ta'sir ko'rsatuvchi populyatsiyalar yig'indisi hisoblanadi.
Jamoa bu dinamik harakatda bo'lgan birlik bo'lib, unda har xil tropik darajada bo'lgan organizmlar hayot kechiradi. Jamoa orqali energiyalar oqimi hamda oziqa moddalarining uzluksiz almashinuvi bo'lib turadi. Jamoaning tizimi ma'lum bir vaqt ichida asta-sekinlik bilan shakllanadi. Bunga misol qilib vulqonlar ta'sirida hosil bo'lgan yalang'och tog' jinslarida asta-sekinlik bilan jamoaning hosil bo'lish jarayonini model qilib olish mumkin. Bunday jinslarda tuproq hali hosil bo'lmaganligi sababli ularda daraxtsimon o'simliklar o'sa olmaydi. Biroq har xil yo'llar bilan bu yerga kelib qolgan suv o'tlari, lishayniklar o'sib, joylashib oladilar va jamoaning dastlabki tizimini shakllantiradilar. Sekin asta halok bo'lgan va parchalangan suv o'tlari va lishayniklarning qoldiqlari bu yerlarda tuproq qatlamining hosil bo'lishiga olib keladi. Natijada bunday joylarda mohsimonlar va paparetniklarning o'sishi va rivojlanishi uchun imkoniyat vujudga keladi. Pravardida ulardan so'ng yuqori taraqqiy etgan urug'li o'simliklarning o'tsimon, butasimon va hattoki daraxtsimon vakillari paydo bo'la boshlaydi. Ana shu yuqorida aytilgan sxemalardagidek, ma'lum davr ichida bir turning ikkinchi bir tur bilan almashinishi ekologik suksessiya deyiladi. Tog' jinslaridagi dastlabki paydo bo'lgan suksessiyalar birlamchi suksessiyalar deyiladi. Birlamchi suksessiyadan farq qilib, ikkilamchi suksessiya deb ilgari tirik organizmlar yashagan qoldiqlari bo'lgan, biroq hozirda kunda o'simliklari juda kam rivojlangan joylarda boshlanayotgan suksessiyaga aytiladi. Ana shunday ikkilamchi suksessiyalarga misol qilib, kesilgan o'rmonlarni qishloq xo'jaligida foydalanib kelingan, biroq kuygan va tashlab qo'yilgan yerlarni olish mumkin. Birlamchi va ikkilamchi suksessiyalarda ham uni o'rab turgan flora va fauna hal qiluvchi rolni o'ynaydi. Ana shular ishtirokida suksessiyalar bo'lib turadi. Turlararo raqobatlik. Populyatsiyalar va ularning individlari orasida oziqa, yorug'lik, issiqlik, maydon yoki yotoq joylari uchun doimo kurash bo'lib turadi. U yoki bu joyda yashayotgan ikkita bir xil trofik darajada hosil darajada bo'lsa, ular orasidagi oziqlanish uchun kurash kuchli bo'ladi. Natijada bir tur ikkinchi turni asta-sekin siqib chiqarishi mumkin. Raqobatlik oqibatlari turli xil bo'ladi. Turlararo raqobatlilik shu ikki tur o'rtasidagi muvofiqlikni tiklaydi yoki ular orasidagi kurash keskin borsa, unda bir populyatsiya turlarining ikkinchi bir populyatsiya turlari bilan almashtirishiga olib kelishi mumkin. Yoki bir tur yo'qolib, uning o'rnini ikkinchisi egallashi yoki bo'lmasa, raqobatda bo'lgan turlarning biri boshqa yashash joyiga ko'chishi yoki boshqa xil oziqa bilan oziqlanishiga o'tishi mumkin. Ikki tur orasida quyidagi mexanizmlar mavjud bo'lgan taqdirda ular birga yashash imkoniyatiga ega bo'ladilar. Har xil oziqa bilan oziqlansalar, hayvonlarning yeyishiga turlarning har xil sezgirlik darajasi mavjud bo'lganda, har xil toksik moddalarga turlarning turlicha ta'sirlanganligi kuzatilganda, yorug'lik, suv, shu kabi abiotik omillarga turlarning ijobiy ta'siri mavjud bo'lganda. Antibioz, simbioz, neytralizm munosabatlari. Birinchi, neytralizm. Ikki turning birga yashashida ular bir-birlariga na salbiy, na ijobiy ta'sir ko'rsatadi yoki aytish mumkin na foyda yoki na zarar ko'radi. Masalan, o'rmonda kiyik va olmaxon birga yashab, bir-biriga deyarli aloqasi yo'q. Lekin o'rmonlarning qurg'oqchilik natijasi zararlanishi yoki zarar kunandalar bilan zararlansa, bu har bir tur uchun bir xil darajada bo'lmasa ham ta'sir qiladi. Raqobat, konkurentsiya, oziqa va yashash joyi yaqin bo'lgan turlar o'rtasidagi munosabatdir. Konkure, lotincha qochish, ya'ni bir xil sharoitda yashab raqiblik qiluvchi organizmlardan biri bu konkurent hisoblanadi. Aminsalizm. Ikki turning birga yashashi bittasiga salbiy ta'sir ko'rsatadi, ikkinchisi esa na foyda, na zarar ko'radi. Lekin daraxtning o'zi uchun uning qo'shnichiligi ahamiyatsizdir, farqsizdir. Bu hol ko'pincha o'simliklarda uchraydi. Parazitizm, tekinxo'rlik.
Bunda bir organizm ikkinchi tirik organizmni faqat ovqat manbai sifatidagina emas, balki doimiy yoki vaqtinchalik yashash joyi, oziqlanadigan joy sifatida foydalanadi. Bir tur ikkinchi organizmdagi oziqa moddalar yoki uning to'qimalari hisobiga hayot kechiradi. Yirtqichlik organizmlar o'rtasida keng tarqalgan biotik munosabatlarning muhim bir turi yirtqichlik hisoblanadi. Bunda bir tur ikkinchi bir tur yo'q qiladi, ya'ni yeb qo'yadi. Yirtqichlik faqatgina hayvonlarda kuzatilibgina qolmay, balki o'simliklarda ham sodir bo'ladi. Ya'ni hasharotxo'r o'simliklarda ham sodir bo'ladi. Komensalizm ijobiy ravishdagi o'zaro ta'sirni eng oddiy tipidir. Organizmlarning biri qandaydir foyda ko'rib, bu hol ikkinchi organizm uchun unchalik zarar keltirmasa, komensalizm turdagi aloqa kelib chiqadi. Mutualizm organizmlar orasidagi aloqalar. Har ikkala organizm uchun foyda keltirsa, mutualistik munosabatlar kelib chiqadi. Har ikki organizm uchun foydali hisoblangan bunday o'zaro munosabatlar simbiotik munosabatlar deb ataladi. Antibioz bunda bir organizm ajratgan zaharli moddalarning ikkinchi organizmga ta'sir etishi tushuniladi. Masalan, bakteriya, zamburug'larning turli xil suyuq holatdagi antibiotik moddalarini ajratishini aytish mumkin. Bu moddalar ta'sirida o'sish to'xtaydi, bakteriyalarni qiradigan bunday moddalar fitonsidlar deb ataladi. Protokooperatsiya bunda ham ikkala organizm o'zaro ta'siridan foyda ko'radi, masalan, dengizdagi krablar va kovak ichliklar. Kovak ichliklar krablarning yelkasiga yopishib oladi. Ayrim hollarda krablarning o'zlari ularni yelkasiga o'zlari o'tkazib oladilar. Serial va klimaks jamoalar, mono va poliklimaks nazariyalar. Shakllangan nisbatan dominant tizimlar o'z-o'zini oqlay oladigan va tashqi muhit bilan tenglikda bo'luvchi jamoani klimaks jamoa deyiladi. Klimaks jamoalarda ko'pincha bitta dominant yoki bir necha kodominant turlar bo'ladi. Dominantlik ko'pincha subyektiv tushuncha bo'lib, odatda ko'p biomassa va hosil beruvchi turlarni dominantlar deyiladi. Suksessa nazariyasini birinchi bo'lib asoslab bergan kishi Klimaksdir. U Shimoliy Amerika hududidagi jamoalarni o'rganib, klimaks jamoalar tarkibini o'zgarishiga asosiy sabab iqlim ekanligiga ishonch hosil qildi. Uning tasavvuricha, ma'lum bir iqlim sharoitida faqatgina bitta klimaks jamoa shakllanishi mumkin. Buni monoklimaks konsepsiya deyiladi. Hozirgi kunda esa poliklimaks konsepsiyasi ko'proq ishlatilmoqda. Bu nazariyaga ko'ra klimaks jamoalari birgina iqlim omillari asosida emas, balki bir qancha fizik omillar ta'sirida ham shakllanishi mumkin. Seriyalar. Seriya jamoa qatorini hosil qiladilar. O'xshash yashash sharoitlarida bir-birlariga yaqin o'xshash suksessiyalar bo'ladi. Ana shunga qarab suksessiyalarni yashash sharoitlariga ko'ra klassifikatsiyalash mumkin. Chunonchi, suv sharoitida rivojlangan suksessiyalarni gidroseriya, sho'rlangan joylarda rivojlangan suksessiyalarni galoseriya deyiladi. Biotsenoz tuzilmasi. Biotsenoz odatda tur, faza, ekologik tuzilmalarga bo'lib o'rganiladi. Biotsenozning tur tuzilmasi deyilganda, biotsenozdagi turlarning xilma-xilligi, miqdori, ularning fenologik holati va hokazo e'tiborga olinadi. Biotsenozning fazoviy tuzilmasi jamoaning shakllanish davrida bu yerdagi turlar har xil holatda joy oladilar. Ayrim turlar tuproqda, uning yuzasida suvda, daraxt tanasi yopishib, barglarida yopishib yashashi mumkin. Buning natijasida fitotsenozning tuzilishida qavatlilik kelib chiqadi. Qavatlilik deganda jamoadagi turlarning tuproq yuzasiga nisbatan har xil balandlikda qavatma-qavat joylashishi tushuniladi. Biotsenozning ekologik tuzilmasi. Turli biotsenozlar tirik organizmlarning ma'lum ekologik guruhlari nisbati bilan tavsiflanadi. Buning ekologik tuzilmasini ifodalaydi. O'xshash ekologik tuzilmaga ega bo'lgan biotsenozlar har xil tur tarkibga ega bo'lishi mumkin. Chunki u yoki bu ekologik o'rinni ekologiyasi o'xshash turlar tomonidan egallangan bo'lib,
turlarini qarindoshlik nuqtai nazardan yaqin emas, balki ular biotsinozlarda bir xil funksiyani bajaruvchi viklar turlar deyiladi. Biotsinoz va ekosistema. Muayyan tuproq sharoitida o'simliklar, hayvonlar, zamburug'lar va ayrim sodda hayvonlardan tashkil topgan mikroorganizmlarni birgalikda yashashi biogeotsinozdir. Ko'pincha ekotizim va biogeotsinoz tushunchalari bir-birini sinonim sifatida qo'llaniladi va deyarli bir xil ma'noni bildiradi. Ammo ba'zi bir tomonlari bilan ular farqlanadilar. Ya'ni biogeotsinoz tabiiy hodisa hisoblanadi, uning tarkibida odam kirmaydi. Ma'lum tabiiy chegaraga ega bo'lgan fazoviy birlikdir. Ekotizim bu tabiiy yoki sun'iy hodisa bo'lishi mumkin. Yirik ekotizimlar odatda odam ta'sirida bo'ladi. Funksional birlik bo'lgani uchun qo'shni ekotizimlardan ajralib turishi shart emas. Ekotizimdagi organizmlar oziqa zanjiri orqali o'zaro bog'langan. Oziqa zanjiri evolyutsiya jarayonida tashkil topgan. Tabiatda hayot uchun zarur bo'lgan moddalar to'xtovsiz ravishda aylanib turadi. Avtotrof organizmlar atrof muhitdan kimyoviy moddalarni o'zlashtiradi. Bu moddalar gitterotroflar orqali qaytadan atrof muhitga qaytadi. Bu jarayon juda murakkab shaklda boradi. Oziqa zanjiri birinchi bo'g'inda keyingilariga qarab biomassa kamayib boradi. O'simlik, hasharot, baqa, ilon, kalxat. Mana shu oziqa zanjiri birinchi bo'g'indan keyingilariga qarab biomassa kamayib boradi. Oziqa zanjiri murakkab va ko'p bo'g'inli bo'ladi. Bunda albatta yashil o'simliklar, ya'ni hosil qiluvchilar, produsentlar, hayvonlar, organik moddalarni iste'mol qiluvchilar, konsumentlar deyiladi. Bakteriyalar, organik qoldiqlarni parchalovchilar, reduksentlar ishtirok etadi. Agar oziqa zanjirining boshlanishi sifatida yashil o'simlik hisoblansa, bu sarflanish zanjiri deyiladi. Masalan, o'simlik kiyik bo'ri iste'mol qilganda. Agarda oziqa zanjiri o'simlik qoldiqlari, hayvon jasadi yoki chiqindilardan boshlansa, bunga detrit, ya'ni parchalanish zanjiri deyiladi. Masalan, hayvon jasadi, pashsha, baqa, ilon. Shunday qilib, uzoq evolyutsiya jarayonida bir-biriga bog'liq turlardan barqaror oziqa zanjirlar paydo bo'ladi. Bular boshlang'ich oziqa moddalardan energiya va moddalarni birin-ketin olib, tabiatda moddalarning doimiy harakatini ta'minlaydi. Organizmlar quyosh energiyasini kimyoviy, mexanik va issiq energiyalarga aylantiradi. Bunda boradigan barcha o'zgarishlar energiyani yo'qotish bilan bog'liq bo'lib, u provarda issiqlikka aylanib, tarqalib ketadi. E'tiboringiz uchun rahmat.